Bugun man bo'ri bo'laman, sen esa quyon. Hay! Ibi? Nima edi bu? Voy jonim! Voy, tavba qildim, nima bu? Voy ilon. Aya? Nima qilyapsiz bu yoqda? O'g'lim, hali vaqtli uxlashga. Yur, choy ichamiz. Kelin, siz o'zingiz uxlavering. Yur. Shunaqa gaplar deng, aya. Bobur aka, uyqum kelyotgandi, uxlayveraymi? Yo, to'xta, uxlamasdan tur, hozir kiraman. Bolam, o'tiribmiz-ku, suhbatlashib, mazza qilib. Bir tayinli gap ham bo'lmayapti-da, uxlaganim ma'qul, ayajon, kiray. Yo'q, nima qilasan, uxlaversin u. Choy ichib o'tiribmiz, o'g'lim. 5 minutga kirib chiqib. E'tibor qilma, uxlasa uxlaversin. Ikkalamiz suhbatlashib o'tiramiz. Bozorda kurs qancha? Sabzi qancha? Bo'pti, bo'pti, asabiylashma. Yangi yilda nima qilamiz? Dengizda suzamiz, delfin ustiga chiqasan. Bolam, qayoqqa? Asal oyiga, oyi, bu yoqda bo'lmayapti-yu. Oy, Tinchlikmi, oyi? Asal oyiga borganingda oying qanday desalar, kasal oyim degan. Bo'pti, bormaymiz. Voy, bola, yur, choy ichamiz. Ketdik. Kelinizchi? Damini olsin. Poponi, qarasanga sovg'a olib keldim. Bavi parashoga. Endi qiynalmaysan. Bu kiyimlarni top-toza yuvadi. Bironta ham dog' qoldirmaydi. Oq kiyimlarni oppoq qilib yuvadi. Allergiya ham chaqirmaydi. 100% Germaniya xomashyosi tayinlangan. Yur, kiyimlarni keyin yuvasan, xonaga boraylik. O'g'lim, yomon tush ko'rdim. Senga aytib beray, bolam. Man tushda eshitib kelay. Borasizmi? Man nima qilay boshqa? Poponi, ayam uxladi. Tushi ham rosa uzun ekan. Ey, Poponim, ey. Bobur aka, ana kun ko'zi. Pishak kirgandir-da. To'xtangda, man bir ko'rayda. Yumi, man o'lam. Manaqaki, manaqaki so'loqman. Man nima? Mana o'g'liz, xohlasangiz tushingizni ayting, xohlasangiz choy iching, xohlasangiz boshingizga yaxshi qila oling. Amin, man ketdim. Poponim, to'xta. Ketsa ketar. O'g'il bermoq, jon bermoqda, bolam. Man qizg'onaman, seni man hammadan man.